Sardoba fojiasi bo'yicha Bosh prokuratura rasmiy bayonot berdi. May oyida sodir bo'lgan Sardoba fojiasi bo'yicha Bosh prokuratura rasmiy bayonot berdi. Avval xabar qilinganidek, joriy yil 1-may kuni yuz bergan Sardoba suv ombori to'g'oni o'pirilishi va buning oqibatida katta hajmdagi yer maydonlarini suv bosishi bo'yicha Jinoyat kodeksining 207 va 258 moddalarida nazarda tutilgan jinoyatlar alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Aniqlanishicha, suv ombori 2010-2017 larda qurilgan bo'lib, loyihaga buyurtmachi sifatida Sirdaryo suv qurilish invest davlat unitar korxonasi, bosh loyihachi O'zgip mas'uliyati cheklangan jamiyati, bosh pudratchi O'z temir yo'l qurilish montaj unitar korxonasi tanlangan. Suv ombori qurilishiga davlat byudjetidan 1.2 trillion so'm sarflangan. Suv omboridan foydalanish O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatiga qarashli Sardoba suv ombori obyektlaridan foydalanish va rivojlantirish direksiyasi tomonidan amalga oshirilgan. Dastlabki tergovning har tomonlama to'liq va xolisona olib borilishini ta'minlash maqsadida quyidagi asosiy taxminlar tekshirildi. Loyihalashdagi xatoliklar, qurilish jarayonidagi me'yorlarga rioya qilmaslik, ekspluatatsiya jarayonidagi xatoliklar, tabiiy ofat. Mazkur to'rtta taxmin tegishli ekspertiza muassasasi ekspertlaridan va gidrotexnik inshootlarni loyihalash, qurish, ekspluatatsiya qilish, qurilish ekspertizasi, tuproq va suvning xossalari va boshqa bir qator masalaga daxldor sohalarga mansub 30 nafar mutaxassisdan iborat komissiya yordamida tekshirildi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, suv ombori to'g'onining o'pirilishiga quyidagi omillar sabab bo'lgan. 1. Loyiha hujjatlaridagi xato va kamchiliklar. Loyihaning texnik iqtisodiy asoslari tegishli ekspertizadan o'tib, tasdiqlangandan keyin ishchi loyiha hujjatlarini tayyorlash vaqtida konstruksiyaga, ya'ni qiyaliklarning balandlikka nisbati, himoya va filtrlovchi qoplamalarning xarakteristikalariga loyihachi tomonidan o'z boshimchalik bilan asoslantirilmagan holda to'g'onning ishonchliligi va turg'unligini ta'minlamaydigan darajaga olib kelgan o'zgartirishlar kiritilgan. 2. Qurilishdagi xato va kamchiliklar. To'g'onning tanasini tashkil qilgan tuproqning zichligi loyihaviy talabdagidan past va tuproq yot jismlardan tozalanmaganligi oqibatida ular chirib, bo'shliqlar hosil qilgan. Himoya qatlamiga yotqizilgan xarsang toshlarning diametri loyihadagi o'lchamlardan bir necha bor katta bo'lgan holda xarsang tosh qoplamasi loyiha hujjatida belgilangan qalinlikdan kam. Toshlar notekis, sifatsiz joylashtirilgan va katta diametrli toshlar o'rtasidagi bo'shliqlar mayda toshlar bilan to'ldirilmagan. 3. Ekspluatatsiyadagi xato va kamchiliklar. Ekspluatatsiya jarayoni bilan bog'liq jiddiy moddiy va nomoddiy kamchiliklarga yo'l qo'yilgan. Jumladan, to'g'onga xizmat ko'rsatuvchi Sardoba suv ombori obyektlaridan foydalanish va rivojlantirish direksiyasining bevosita to'g'onga xizmat ko'rsatuvchi tarkibi zaruriy moddiy texnik vositalar bilan ta'minlanmagan. Bosh ustiga o'tkazilgan malaka attestatsiyasi ekspluatatsiyaga jalb etilgan xodimlarning 56% zaruriy bilimga, 82% malaka va tajribaga ega emasligini va buning oqibatida to'g'onga sifatli xizmat ko'rsatishga o'pirilishi kabi favqulodda hodisalarga olib keluvchi omillarni o'z vaqtida aniqlashga qodir emasligini ko'rsatdi. Yuqorida aniqlangan holatlarni inobatga olgan holda ekspertiza suv omborini loyihalash, qurish hamda ekspluatatsiya qilish jarayonidagi qayd etilgan xato va kamchiliklar suv ombori qurilishi 2 bosqichi davlat komissiyasi tomonidan qabul qilinmagan bo'lsa-da to'la hajmda suv to'planganligi yakka tartibda yoki ularning majmui to'g'on o'pirilishiga sabab bo'lganligi haqida xulosaga kelgan. Hozirgi vaqtda tergov organi tomonidan to'g'on qurilishi ekspluatatsiya qilinishi, davlat komissiyasi tomonidan qabul qilingan hajmda suv to'planishi jarayonlarida yo'l qo'yilgan qonun buzilishi holatlariga daxldor 9 nafar shaxs, jumladan buyurtmachi Sirdaryo suv qurilish invest davlat unitar korxonasi, loyihachi O'zgip mas'uliyati cheklangan jamiyati, bosh pudratchi O'z temir yo'l qurilish montaj unitar korxonasi, pudratchi tashkilot Rezaksoy suv qurilish unitar korxonasi, To'palang Sherobat shirkati, suv xo'jaligi vazirligi, ekspluatatsiya direksiyasi mansabdor shaxslarining bir guruhi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoiy javobgarlikka tortilib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Jinoyat ishi doirasida qurilishga sarflangan byudjet mablag'larining asosliligini tekshirish maqsadida hujjatli taftish ishlari bajarilgan. Ishlar hajmlarining nazorat o'lchovi tayyorlangan.
tayinlanib, O'zbekiston Respublikasi Hisob palatasi mutaxassislari rahbarligida mutasaddi idoralarning malakali mutaxassislaridan iborat komissiyasi tomonidan o'lchov va taftish ishlari olib borilmoqda. Tergov organi tomonidan jinoyatning sabablari, unga imkon bergan shart-sharoitlarni, aybdor shaxslar doirasini aniqlash bilan birga yetkazilgan zararning qoplanishini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Dastlabki tergovni har tomonlama va to'liq o'tkazilishini ta'minlash maqsadida hamda jinoyat ishining murakkabligi va katta hajmdaligini inobatga olib, dastlabki tergov muddati Bosh prokuratura tomonidan 5 oyga uzaytirildi.